soliha ayolning hiylasi bir yigit xotinimga jin kirib olgan degan gumon bilan domlaning oldiga boribdi domla yigitning xotinini o'qiy boshlabdi ko'p o'tmay ayolning ichidagi jin tilga kirib gapira boshlabdi bo'ldi bas qiling chiqaman faqat bir shartim bor yo'q hech qanday shart part ketmaydi tez chiq avval siz bir eshitib ko'ring ha mayli ko'ndirding nima sharting bor chiqishga chiqaman lekin erining ichiga kirib olaman erni tamom titroq tutib qolibdi domla yo'q bunaqa shart qo'yish yaramaydi yaxshilikcha chiq bilasizmi nima uchun uning ichiga kirmoqchiman nimaga chunki u namoz o'qimaydi domla erdan shunaqami deb so'rasa er jinning iddaosini inkor qilibdi shayx jinga debdi xo'sh gap bundoq hozir sen chiqasan keyin bularning uyi atrofida yashab turasan mobodo chindan ham bu kishi namoz o'qimaydigan bo'lsa bemalol ichiga kirib olasan jin rozi bo'libdi bir muddat o'tgandan so'ng ayol domlaga minnatdorchilik bildirib qo'ng'iroq qilibdi o'sha voqeadan beri eri namozni kanda qilmayotganmish hatto sofi azon aytmasdan masjidda bo'layotgan ekan aslida ayolga hech qanday jin kirmagan balki erini insofga chaqirish uchun domlaga iltimos qilib mana shunday xilani o'ylab topgan ekan assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.